ingliz tilini tez o'rganishni xohlaysizmi? AQShga yoki Angliyaga bilet sotib oling-da, u yoqqa suring. O'shanda siz ingliz tilini juda ham tez fursatda o'rgangan bo'lasiz. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Take care, goodbye. All right, okay, hazil. That's a joke. Okay, bugungi videomiz ingliz tilini shundoq ham o'rganayotgan bo'lsangiz ham, uni yanada tezroq va samaradorroq o'rganish haqida gaplashamiz. Ana endi introni qo'yib yuboring. Yo, what's up? Teacher Azam is here again. English tilini o'rganyapsiz, ertayu kech shug'ullanyapsiz, so'z yodlaysiz, grammatika, hammasini qilyapsiz, lekin nimagadir tez ketmayapti, o'rganmayapsiz. Nima bo'yapti ekan? Ha, zo'r o'rganish uchun faqatgina ertadan kechgacha mashq qilish yoki ingliz tili bilan shug'ullanish o'zi yetmaydi. Ana shu mashg'ulotlarni, shu jarayonni samaradorroq va sifatliroq darajaga ko'tarish kerak. Ana o'shanda siz tez fursatda ingliz tilini o'rganasiz. Xo'sh, qanaqa ingliz tilini tez o'rgansa bo'ladi? Aslida bu yerda oddiy javobi yo'q. Ya'ni mana mana shu ishni qilsang, bir oy ingliz tilini o'rgansan degan narsa yo'q. Bu yerda juda ham ko'p faktorlar ishtirok etadi. O'qituvchingiz kim? Sizni o'zingiz maqsadingiz nima? Motivatsiyangiz nimada? O'qish va o'rganish uslubingiz qanday? O'qituvchini o'rgatish uslubi qanaqa? Qaysi materiallardan foydalanmoqdasiz? Juda ham ko'p faktorlar. Va hattoki oiladagi muhit qanday? Ona tilingizni bilasizmi, yo'qmi? Intellektingiz qaysi turda? Bu ham katta rol o'ynaydi. Ha, intellekt turlari haqida ham gaplashgan edik, ya'ni lingvistik intellekt turi bor va hokazo. Shunga ham bog'liq. Ya'ni bu unaqa oddiy narsa emas. Bitta o'qituvchining cho'ntagiga borib 1000 dollar shundan solib, davom ingliz tilini bir oyda sayratoradigan qorgan desangiz, bo'ldi xo'p deb sirasi qilib tashlamaydi. Lekin 1000 dollar bersa kimdir? Tezlashtir bo'lmaydi degan emas, albatta tezlashtirsa bo'ladi, ilojisi bor. Yana aytganimdek, hammasi murakkab va hammasi o'zaro bog'liq. Kelinglar, yana bitta narsa aytib beraman, ya'ni tezlashtirish va samaradorlikdan oldin yana bir ularga bog'liq narsa bor, shu haqida oldin gaplashsak. U ham bo'lsa muntazamlik. Har kuni ingliz tili bilan shug'ullanish va o'zim dangasa odam bo'lganim uchun ham men dunyodagi boshqa odamlar ham dangasa deb hisoblayman. Odam dunyoni o'zining ko'zi bilan ko'radi. O'shaning uchun ham videolarimni hamma yog'imda qiziqtirib o'rgatishga harakat qilaman. Ya'ni bilaman, agarda odam haqiqatdan o'zining ustida ishlasa, ertaga kech ishlasa, inglizni o'rganib oladi, lekin hamma ham bunaqa emas. Hammani ham miyasi dosh bermaydi, juda ko'p odamlar dangasa, menga o'xshab. O'shaning uchun qiziqtirib aytmoqchi bo'laman. O'shaning uchun ham har kuni ingliz tili bilan shug'ullanish degan narsani, bu har kuni insho yozish, har kuni 10 ta so'z yodlash, yozib olib yodlash emas. Mayli, har kuni ingliz tilida memlar ko'r, ingliz tilida so'zli videolar ko'rgin. They want me to be naked in this. You know, they want me to be naked. Not my front. You all know what. Madar ko'rgin, o'qigin, ingliz tili bilan o'rgan, o'ragin atrofingni deb hech bo'lmasa shuni qilgin degan narsani aytadi. Albatta, bu akademik jarayon hisoblanmaydi, bu shunchaki hayot tarzi hisoblanadi. Hech bo'lmagan shu. Lekin agar siz ingliz tili bilan har kuni akademik shug'ullansangiz, endi albatta bu juda ham yaxshi natijalarga olib keladi. Juda ham yaxshi natijalar. Lekin nega shug'ullanmaymiz har kuni akademik, ya'ni o'tirib olib haqiqatan darsdek qarab kuniga 4 soatdan shug'ullanmaymiz? Chunki unga yetarlicha motivatsiya va sabab yo'q, xolos. Men o'zim ham ingliz tili bilan unaqa shug'ullanmayman agar sababi bo'lmasa. To'g'risida. Qachon sabab bo'ladi? Mana eslang. IELTS'ga yozilib qo'ygansiz, lekin tayyormasiz. Bir oy qovatda bo'pti, xo'p, tayyorlanasiz. Lekin IELTS topshirishingizga 3 kun qolganda tipirchilashib olishingiz, o'tirib olib yozasiz, har kuni moqtiz. Har kuni qilishni boshlaysiz. Nega? Chunki 3 kundan keyin imtihoningiz bor. Ana motivatsiya keldi, ana sabab bor. Yonyapti. Men o'zim IELTS instruktorim etardi. Yonmaguncha qilmaysanlar. Yonyapti degani ichingizda o't yonmayapti. Uyingiz yonyapti. Tushunyapsizmi? Ya'ni qattadir pajar, yong'in bo'yapti, o'chirishingiz kerak. Ana o'shanda yotib olib qilasiz ingliz tilini. Va 3 kundan keyin IELTS topshirishingiz kerak. Mana shu yong'in degani. Ana o'shanda shug'ullanadi odam. Lekin shu yerda aytib o'tishimiz kerak. Biz odamlar, insonlar orasida shunday ulug' odamlar borki, ularga yong'in bo'lishi shart emas. Ular ertayu kech o'tirib, har kuni 3-4 tadan insho, 5-6 tadan kitob o'qib tashiyuradi, charchamaydi ham. Shunaqa odamlar ham bor. Endi bo'lsa ingliz tilini o'rganish jarayonini tezlashtirish bo'yicha nimalar qilsa bo'ladi, shular haqida gaplashsak. 1 daqiqalik videoni tushunib ko'rish, 1 soatlik filmni tushunmasdan ko'rishdan
yaxshiroqmi? Tasavvur qiling, 1 soatlik videoning rasmini ko'rdingiz. Xo'p, yaxshi. Tushunmayapsiz, lekin quloqingizga nimadirlar kiryapti. Ha-ha, hehe, kulyapti, komediya, lekin sizga kulgili emas. All right, okay. Va film oxirida o'zi bu nima haqida edi, nimani tushundim, nima so'z yodladim, nima so'z eslab qoldim. Bilmaysiz. Hozir sahnani tushunmagan joyingizni bitta orqaga qaytargansiz, ko'rib o'tib ketgansiz. Bo'ldi. Demak, undan ko'rasa 1 minutlik videoni tushunib ko'rgan foydaliroqmi? Ha, foydaliroq. Undan ko'rasa bitta 40 qisqa 1 minutlik videoni tushunib, har bitta gapini tushunib ko'rgan yaxshiroq. Undan ham nima yaxshiroq? Undan ham yaxshirog'i o'sha 1 soatlik filmni xuddi 1 minutlik videoni ko'rgandek yondashuv bilan ko'rgan yaxshiroq. Va aytishingiz mumkin. Ey, unaqada men bir kun ko'rar ekanman-da 1 soatlik videoni. O'shaning uchun 5-6 minutlik yoki 10 minutlik videoni ko'rgan yaxshi, har bittasini tushunib, nima deyapti, hamma so'zlarga e'tibor berib. Va bu yerda yana bir narsa. Biz doim almashtirib turishimiz kerak. Ya'ni chuqur sho'ng'ib, 1 minutlik videoni ikkir-chikirlar hammasini tushunib ko'rish ham foyda keltiradi, boshqa tomonga foyda beradi. U chuqur sho'ng'isiz, lekin 1 soatlik videoni shunchaki ko'rish ham foyda beradi. Quloqingiz o'rgatadi, o'sha olamga kirib olishga yordam beradi. U ham bu ham foyda. Qaysi paytlarda foyda? Bilamiz, akademik shug'ullanishda oldin ham aytganman, shunaqa uslub bor, sho'ng'ib, har bir anaqasiga, har bir detalga e'tibor berib shug'ullanish bor. Ana o'sha 1 minutlik videoni shunaqa qilish kerak. Bir soatlikni siz shunchaki dam olmoqchisiz, o'zi boshqa ishlar qilib yuribsiz, nu idishni oyuvasiz deylik. Qo'yib qo'ying o'shani, tursin quloqingiz tagida. Uni foydasi boshqacha. Bu ikkita uslub ham bir-birisiz ishlamaydi. Faqat buni qilsangiz ham foydasi katta bo'lmaydi, faqat buni qilsangiz ham katta bo'lmaydi. Ular biriga ishlasa, lekin yorvoradi. Bu xuddi hozir aytaman. Mana 5 bor, 5 bor, lekin 5 kere 5 25. Mana shunaqa narsa. Ha, mana. Ya'ni alohida ko'rsangiz, bu 5 ta foyda beradi, buni ko'rsangiz 5 ta foyda beradi, lekin bir yig'sangiz 25 bo'lib ketadi. Va ingliz tilini o'rganayotganda yana bitta muhim narsalardan bittasi bu albatta kislorod. Bilasiz, Xitoyda imtihon topshirayotganda oynalarni ochib tashlaydi yoki konditsioner qilib maxsus gradusdan hisoblab o'tirishadi. Chunki ularga aniq bitta gradusdagi havo bo'lish kerak va kislorod bo'lish kerak. Usiz miya vijir-vijir-vijir qilishni boshlaydi, anu uyqu kelaveradi. Bilasiz, esnaysiz-ku? Eslab ko'ring, darsda esnab o'tirasiz. Nimadan? Chunki havo dim, kislorod yo'q. O'shaning uchun qishmi, yozmi, toza havoda shug'ullanish kerak, toza havoda kitob o'qish kerak, aylanish kerak, sayr qilish kerak, miyaga ham dam berish kerak. Bu uchun esa bilamiz, poytaxtimiz markazida joylashgan Central Park, sobiq Telman bog'i. U yerda so'lim go'sha bo'lib, daraxtlar ko'p, kaskad yo'nalgan, kaskadning tushgan bog'lar, konsertlar bo'ladi, turli xil yarmarkalar. Xullas, madaniy hordiq ham chiqarasiz va o'pkangizni ham toza havoga to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Ayniqsa Toshkentda bu juda ham muhim. Havo ayniqsa juda ham shu ifloslanib ketganligini hisobga oladigan bo'lsak. Okay, biz esa davom etamiz. Va o'sha aytganimdek, active va passive mashq turlari hisoblanadi bu. Ya'ni siz 1 daqiqalik videoni chuqur o'rganishingiz active, shunchaki 1 soatlik videoni qo'yib qo'yishingiz idishda yotganda bu passive. Va xuddi shu narsa listeningga ham tegishli, ya'ni faqat video ko'rish emas, listening ham xuddi shunday. Active va passive listening bilan birga uyg'unlashtirib qilish kerak. Birinchisini qilib, boshqasini qo'yib qo'yish kerak emas. Negaligini esa gaplashdik. Sizda ham shunday holat bo'lganmi? Sinfingizda qaysidir bola har doim uyushlarni qilib keladi, so'zlarni yodlaydi, testdan zo'r yechadi. Uyushlarni ortig'i bilan qiladi, prezentatsiyalar qilib keladi har doim. Lekin boshqa yana bitta bola bor, yoki qiz bo'lishi mumkin, u uyushlarni qiladi. Okay degangacha ham qiladi, ja zo'r qilib qilmaydi. Lekin o'ziga yoqadigan videolarni ko'radi, memlar ko'radi. Ingliz tilini o'shunchaki hordiq uchun, ko'ngil xushlik uchun ishlatadi, xolos. Va qanaqadir insho yozish kerak paytda yoki doskaga chiqib javob berish kerak bo'lgan paytda ikkalasi ham deyarli bir xil natijani ko'rsatadi. Bu ham kuchli, mana bola ham haqiqatdan kuchli, lekin ko'p harakat qilmagan. Ha, juda ham g'alati va tushunarsiz holat. Albatta, buni sabablari har xil va buni tushuntirish mumkin. Men o'zim tan olaman, maktabda yotib olib uyishi qiladigan o'quvchi bo'lmaganman ingliz tilida. Men o'sha 2-turdagi o'quvchi bo'lganman. Qanaqa sodir bo'ladi? Birinchisi, juda ham mehnatkash, haqiqatan juda ham ko'p vaqt, energiya, ya'ni kaloriyani ketkizadi u ishlar ingliz tilini shug'ullanish uchun. Va u deylik 200 ta so'z yodlaydi haftasiga. Lekin anu narigi bola atigi 60 ta so'zni yodlaydi. Yengi 60 ta so'z ko'radi haftasiga, juda ham past. 3 barobar deyarli pasayib ketgan. 3 barobardan ham ko'p. Lekin birinchi o'quvchimiz 200 ta yodlagan.
Hasan deb olamiz. O'sha qilinadi xolam Hasan. 200 so'z yotadi haftasiga. Lekin ularni faqatgina 25 tasini, 40 tasini ishlatadi xolos. Ya'ni aktiv ga o'tkazadi. Ularni ishlatadi, suhbat davomida javob berganda ishlatadi. Lekin Husan haftasiga atiga 60 so'z yodlasa hamki, u ularni 30 tasini ishlatib yuradi. Bemalol ishlatadi. Nega? Chunki u o'rgangan 60 so'z qaysir Minecraftdagi qaysir so'z bo'lishi mumkin, CSGO'dagi qaysir termin bo'lishi mumkin, qaysirgi memdagi, hozir zoomerlardagi prikol bo'yotgan qaysir gaplar, dead inside kabi qandir so'zlar bo'lishi mumkin. Va ularni u deyarli yarmini aktiv ishlatib yuradi, chunki bu uning hayot tarzi. Qarabsizki, kuchlar, ketkizilgan kuch ancha katta farq qiladi. Hasan juda ham ko'p kuch ketkizgan, lekin natija bir xil bo'ldi. Sababi Husan ingliz tilini shunchaki o'qimaydi, u uni ham sevadi va madaniyati bilan biriga qabul qiladi va memlar hamma o'sha pop madaniyatni biriga qo'shib qorishmasi bilan o'rganadi va bunda albatta katta farq seziladi. Negaki Husan ingliz tili bilan shug'ullanayotganda dars deb emas. Ha bundan men mazza qonman. O'zi menga kerakli narsa-yu, u shunchaki ingliz tilida. Ingliz tiligiz esida ham yo'q, prosta memni ko'rib kulyapti. Ingliz tiligini xayolida ham yo'q. Mana shunaqa shug'ullangan. Demak, xulosa nima? Husanga o'xshab ingliz tilini mazza qilish uchun, pop kulturadan ko'rish uchun ishlatish kerakmi? Yo'q. Yana o'shaytganimdek, ham Husanni ham Hasanni qilgan ishlarni birlashtirish kerak. Ya'ni, ham akademik yondashuv bo'lish kerak, ham ingliz tiliga faqatgina bu dars. Men ingliz tilini IELTS'dan 7 olish uchun o'rganganman. Men ingliz tilini imtihondan 40tadan 40 yetish uchun o'rganganman emas. Yo'q. Ingliz tili sizga yoqadi, bo'ldi. Bu sizning hayot tarzingiz. Siz uni o'rganib olmang. Mana 1 yildan keyin ingliz tilini to'shni endi o'rganaman emas. Siz ingliz tilini o'rgan bo'ldingiz. Ha, ingliz tilini o'rganib bo'ldingiz, bo'ldi. U yog'iga faqat ingliz tilingiz yaxshilanib borilinadi. Men ham har kuni ingliz tilini yaxshilab boraman. Hattoki siz ham har kuni o'zbek tilida yangi narsani o'rganasiz. Til, ya'ni nima demoqchiman? 5dan qabrgacha ilm izlash. Til o'rganish tugamaydi. Ha, men mana shuni qolay ingliz tilini o'rgangan bo'laman deb qaysir maqsadni shunga bog'lab o'rganmaysiz. Siz o'zingizni juda qiynagan bo'lasiz. Bu og'ir ko'tarishdagi narsa emas. Bu shunchaki mazza qilib futbol o'ynash bor-ku, shu narsa. Siz sevib futbol o'ynang. 3 yil mazza qilib futbol o'ynaydiki, 3 yildan keyin top futbolistga aylaning. Lazzatlanib, deb. Topmi? Lekin siz futbol o'ynayotganingizda, hozir men futbol o'ynay, 3 yildan keyin men yaxshi futbolist bo'laman, o'shanda mazza qilib o'ynayman, demaysiz-ku? Hozir mazza qilib o'ynaysiz. Ingliz tilini ham hozirdan mazza qilib o'rganing. Husandaki. Lekin Hasandaki yondashuv ham bo'lish kerak. Ya'ni, haqiqatdan izlanib, o'rganib, ingliz tiliga akademik yondashuv qilish kerak va o'rganish kerak. Lekin Husan kabi ingliz tilidan mazza qilishni unutish kerak emas. Ana o'shanda sinergiya bo'ladi va shunda siz anchagina, ancha samaradorroq va ingliz tilini juda ham tez o'rganib ketasiz. Balans do'stlar, balans. Videomiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Like bosing, izohlarda fikrlaringizni yozib qoldiring va albatta kanalimizga a'zo bo'ling. Bu Techrazam loyihasini rivojlanish uchun katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Thank you everyone. Take care. Goodbye.